Bo'ldi, qarorim qat'iy. Ajrashaman, hattoki qarshi bo'lsangizlar ham. Uyda har kuni motam, hayotdan ham to'yda odam. Har kun janjal, fisq fasod. Jonga tegdi bu hayot. Hayot mas xamir turish, it yotish, mirza turish. Odamlar nima deydi? E, odamlar nima demaydi? Bunaqa yashab bo'lmaydi. Sabr qilgan o'lmaydi. Sabr sunnat faqirga. Endi dada, taqdirda. Dada bo'ldi, gap tamom. Ajrashaman va salom. Afshu! Haq rost sog' bo'ling. Rahmat, bor bo'lgin o'g'lim. O'g'lim, bizni ham eshit. O'chir de og'zi teshik. Janjalga sabab nima? Sabab nima? Hech nima. Xotirimni sevmayman, bo'ldi, sog' yashamayman. Sevgi pomidormidi? 3 kunda chiriydigan. Sevib uylangan eding. Tinch yashab yurgan eding. Akirinim binoyiday. Senga nima jin urdi? To'ydan keyin semirdi. Sababi shumi endi? Evvajingdan o'rgandim. Hamma yosh naqa? Ish faqat pasonmi? Ro'zg'orish osonmi? Semiradi, ozadi. Onang ham ozg'in edi. Sen valdiray berma. Kelinimga ming rahmat. Seni odam qilgan shu. Men nima dedim? Afshu! Pnevmoniya bo'psiz-ku. Kasal bo'lsam ham sog'man. Senda yoqrin nosog'dan. Endi gap bunday bo'la. Erkak bunaqa bo'lmaydi. Xotinni qo'yib yubormaydi. Biz ham sizda sho'x edik. Asov edik. Yosh edik. Keyin yashadik. 5 bolani o'stirdik. Shukr, boshimiz baland. Kam bo'lmadik har qalay. Sizlarni davr boshqa. Yashayvergan sizlar toshday. Shu ekanda hayot deb. Kelasi ola hayot deb. Ey, 5 kunlik olamda yashash kerak odamday. Sevgisiz hayot hayotmi? Otamga aql o'rgatma. To'g'risida, xanimi. O, senga o'rgatganni. Biz yasholmabmiz endi. Biz ham sevgi ko'rganmiz, vaqtida olov bo'lganmiz. Biz sevgini oshiq otaxonlardan o'rganganmiz. Bu hayot odam otadan meros. Tuyg'ular o'zgarmaydi. Odam o'zgarar xolos. Hammada ham ko'ngil bor. Erkakni avvalan bor. Sadoqati bezaydi. Odob va mardlik bilan erkak zoti go'zaldir. Eng avvalo boshlaymiz ota-ona yu vatan, ayol farzand oldida. Uqtaymi? Bobo, bo'ldi-da. Dada, o'g'limni urmang. Bolani mayib qilasiz. Nimaga urasiz? Beandisha, uyatsiz. Mendan nima istaysiz? Internetga kiringsiz, mingta qizni rasmi bor. Bir-biridan xurliqo. Ko'ngil ketadi-da, bobo. O'g'ling nima deyapti? Instagramni aytibdi. Beqol, ko'raychi. Qo'sh-qo'sh, shuma xurliqong. Namuncha ishtoni tor. Uyatinga shakkok. Yopiram, bu nimasi? Qiz bolani orqasi maqtanadigan joymi? Bularning otasi bormi? Kimning qizi bu? Tanimaysiz. Oo, dil ketdim artistga. Ma, so'laging narchiga. Bay bay, ushninga shakar. Ushla, tengisiga o'tkar. Bu nimaydi o bola? Labimi bu? Bola. Fukusinga gaz balon. Xotiningdan nimasi a'lo? Bunisi nechu ammo? O'rishing bor neki ekasan, ota bola bir go'r ekansan. Kengisini ko'rsat. Belini ochgani bilan. Ali go'dago buning. San nima? Yo'q, unaqa emasman. Ko'ravering hovliqmasdan. Abu juvon sendan katta. Patkabloqmisan, latta? O'tiraver alanglab. Qiz bolani ketiga tikilib. Nomahramga suqilib. Og'iz burningni suv qilib. Qani hamiyat? Eshit, nega ayollar beva? Nega bolalar yetim? Nimaga qizlar yupun? Senday ko'zi buzuqlar. Xirsga qulligi uchun. Kesib tashasang-da! Ayolni qadr qilmagan. Xor bo'ladi bilib olgan. Jononlarga oshiqma. Qog'ozdan o'tin, tannozdan xotin chiqmas. Xotinni mahkam ushla. Sen it issiz o'tma deb. Bola tug'di qochqordek. Rossiyaga ketganingda, men kasal yotganimda, otang choyxonadan kelmadi. Kunimga shu kelin yaradi. Qadrga yet olguncha, bolang bor bir shirincha. Uni tirik yetim qilguncha, o'zingni yetim qilaman. Qanaqasiga? Tamom. Mana senga ajrashish. Jon shirinmi? Tek, tek, tek. Dada. Tarbiyasiga rahmat deb. Otang bilan tez vidolash. Bobo, dadamni bo'g'mang. Nima? Eshitmayapmi? Bo'ldi, ajrashmayman. Bu gapni ma. Dada. Ey, ajrashmay o'l. Mana to, kamroq yotar. Sen ham bolangni ko'tar. Kelinni yoningga. Bir yig'ilib hammamiz otamni ko'rib kelamiz. Gap.
Şu yerde komulsan. Amin. Yaşlar koşa karısın.